Yana bir marta assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Rahmat. Bu qo'shiq 2006-yilning hiti edi. Bugungi mehmonimizni tanishtirishdan avval bu insonning o'sha tashrif qog'oziga aylangan qo'shig'idan boshladik. Xonanda Sherbek Shodiyev. Assalomu alaykum. Efirda gaplashamiz dasturi Kamina Dilshoda Matchonova bilan va bugun Sherbek Shodiyev bilan suhbatlashamiz. Dafna Mebel salonidan taqdim etilgan ekologik toza yumshoq kursilarda o'tiribmiz. Avvalambor assalomu alaykum deymiz tomoshabinlarimizga, barcha bizni ekran qarshisida tomosha qilib turgan barcha muxlislarimizga salom deymiz. Bu mebellaringizni juda ham yaxshi ko'rib qoldim. Televizorda kuzatib, qachon men ham o'tirar ekanman shunaqa mazza, zo'r mebellarda. Atayin shu mebel uchun mana shu velyur kostyumimni kiyib keldim. Mana shunday gaplashmaganimizga, demak, ko'p yillar bo'libdi o'sha. Lekin internetda gaplashib turamiz. Ha, internetda gaplashib turamiz. Yaxshi ham. Ancha o'zgaribsiz, ancha yosh qo'shilibdi yoshingizga va shu bilan birga u paytlar o'sha sochlari uzun, yosh bola edingiz va o'sha hit qo'shiq bilan chiqqaningizda haqiqatdan ham hammaga bu qo'shiq manzur bo'lgan. Mayli, bu mavzuga keyinroq qaytamiz. Hozir bolalikni eslaymiz. Sherbek Shodiyev 1980-yil Kattaqo'rg'onda tavallud topgan, oddiy oilada to'rtta farzandning biri. Toshkentga kelishga nima majbur qildi? San'atga bo'lgan qiziqish. O'zimni ko'p sohalarda sinab ko'rganman. Dilshoda opa, misol, haligi kosmonavt bo'lishni orzu qilmaydigan bola bo'lmasa kerak deydi-yu, yoki men ham kosmonavt bo'lishni orzu qilganman, keyin boksyor bo'lishni orzu qilganman, boksga, sportlarga qatnashganman. Lekin baribir ham san'atga bo'lgan muhabbat, san'atga bo'lgan qiziqish birinchi o'rinda turgan har doim. Boshqa tugaraklarni vaqtinchalik qatnashib zerikib ulardan voz kechgan paytlarimiz bo'lgan, lekin san'atdan hech qachon voz kechmaganmiz. Vaholanki, siz 8 yoshingizda otangizdan judo bo'lgansiz va 4 farzandni onangiz yolg'iz tarbiyalaganlar, oshpaz bo'la turibman. Qayerda oshpazlik qilganlar? Go'sht kombinatida oshxona bo'lardi, katta oshxona, o'sha go'sht kombinatida ishlaydiganlarga ovqat tayyorlardilar. O'zimizni oshxona bo'lgan. Ayol kishining farzandlari uchun o'z baxtidan, o'z komfortidan voz kechishi to'g'rimi? Deylik, turmushga chiqmaganlar, to'g'rimi o'sha? Turmushga chiqmaganlar, to'g'ri. To'g'rimi shu narsa? Siz mana shu yoshga kelib, mana shuncha yil onangiz bilan yashab. Endi qay vaziyatga qarab deb o'ylayman men. Masalan, hali farzandi bitta yoki farzand ko'rishga ulgurmasdan turmushi buzilganlar bor. Va yosh turmushi buzilganlar bor. Ular o'ylab ko'rishi mumkin turmush haqida. Lekin mening onamning haqlari yo'q edi turmush qurish kerak. Yo, unaqa demoqchi emasman. Ularning necha yoshda edilar onam? Shaxsiy fikrlari 35 taxminan yoshda edilar va 4 farzandni onasi edilar. Lekin ana mas'uliyati katta edi. Masalan, kimgadir turmushga chiqqandan keyin farzandlarining taqdiri bor. O turmush o'rtoq qanaqa munosabatda bo'ladi bu farzandlarga? Bu haqda o'ylanadi. Keyin va shunga o'xshagan ko'p mas'uliyatlar bor. Nyuans deydi-yu, nyuanslar. Shuning uchun men onamni yaxshi ko'raman. Qarorlarini tasdiqlayman, to'g'ri qaror qilganlar. Juda achchiq kunlar bo'lgan, qiyinchiliklar bo'lgan, lekin mana yaxshi kunlar keldi. O'sha aytishadiki, oyning 15-i qorong'u, 15-i yorug' deydi. Misol, onam o'ylaymanki, bizga onamni hozir endi 1000 hurmatini joyiga qo'yganingiz bilan baribir ona uchun bu kam. Men qo'limdan kelgancha harakat qilaman onamni rozi qilishga, onamni har bir haligi so'zlarini qaytarmasligiga harakat qilaman va imkoniyat bo'ladi bunga. Chunki insonning o'zini xohishiga ko'p narsa bog'liq. Inson xohlasa, shu narsa bo'ladi. Shuning uchun jannat onalar oyog'i ostida deb bekorga aytilmagan. Bolangizda siz o'zingiz xohlagan narsani olaverish imkoniyati bo'lmagan-ku, to'g'rimi? Xohlagan narsangiz bo'lmagan. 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 Shunaqa yordam berganmisiz? Yordam berganmisiz onangizga? Albatta, men taxminan nonam yopganman. Necha yoshingizda? Taxminan 11 yoshimdan. Ha. 10-11 yoshimdan pul topishni boshlaganman, to'g'risi. Maishiy ishlar.
masalan yog' juvoz deyiladi bizda, yog' haydaganman haligi tuyani aylantirib haydaydi-yu. Keyin etiduzdiga shogirdam tushganman, etiduzdiga ham qilganman, bozorda savdo qilganman. Xullas qilmagan ishim qolmagan. Lekin baribir maqsadim bo'lardi. Kitob o'qirdim har doim. Masalan ishlardan bo'sh qolsam uyda kitob o'qidim. Badiiy kitoblar, o'sha yoshga xos Xudoyberdi To'xtaboyev, Mark Twain asarlarini o'qirdim. Yo'nalish to'g'ri bo'lgan, deb o'ylayman. Nima uchun juda kech uylangansiz 33 yoshingizda? Men haqimda hamma informatsiyani bilib chaqirish. To'g'ri, kech uylanganman, lekin bor yo'g'i 6 yil avval. Albatta, buni albatta sabablari bor. Mani oldimga qo'ygan o'zimni maqsadlarim bor. O'sha maqsadlarga erishmasdan boshqa maqsadga o'tish. O'tishga qiynalaman. O'tib ham ketsa bo'ladi, lekin asosiy maqsad baribir birinchi o'rinda turadi. Masalan, men Toshkentga musofir bo'lib kelganman. Oliygohni tugatib, maqsad uylik bo'lish. Uylik bo'lgandan keyin yaxshi bir ishingiz bo'lishi kerak. Uylanib olib boqa degan. Albatta, uylanib olgandan keyin oilani boqa olmasangiz ham qiyin u. Erkak kishi bo'lib turib. Shuning uchun bu tomonni o'ylash kerak. Uylanish oson. Misol, shunaqa vaziyatlar bo'ladi, pul topa olmasa qarzga ham uylanadi odamlar yoki tez-tez kimnidir yaxshi ko'rib qolib uylanadi. Menda unaqa bo'lmagan. Men ham yaxshi ko'rganman, lekin u qizni taqdirini buzishni xohlamaganman. Chunki har bir erkak bosadigan qadamini o'ylab bosish kerak. Xato boshga haqqi yo'q. Chunki uni qadamiga ko'plarni taqdiri bog'liq. Tavakkal qilishga haqqi yo'q deysizda. Yo'q, tavakkal ham shundan kelib chiqadi, shodapa menimcha. Masalan, hozir tavakkal deb odam o'zini 9-chi etajdan tashlab oldi. Yo'q, endi mayli uylansam, rizqini ham berar Xudo deganlar ham bor. To'g'ri, unaqa uylantirib qo'yishsa, lekin ko'r-ko'rona qilish kerak emas deb o'ylayman. Ko'r-ko'rona baribir hisobini olish kerak. Hamma narsa. Hamma narsaning hisobini, chunki uylangandan keyin 1 yildan keyin farzand bo'ladi. Ro'zg'or hazilakam narsa emas, jiddiy qarash kerak oilaga. Xafa bo'lmang, lekin mana shu Sherbek Shodiyevni tanitadigan va uni to'ylarga chaqiradigan asosiy bitta qo'shig'ingiz bor. Mana shu qo'shiq. Undan keyin xafa bo'lmang. Men bironta qo'shig'ingizni vau deb eshitmadim. Nima uchun hit yaratish shuncha qiyinmi? Yo'q, nega? Men bunaqa deb o'ylamayman, masalan. Majnuniman seni. Undan keyin. Endi ko'p narsa baribir promoga bog'liq bo'lishi mumkin, lekin men uncha promoni shaydosi emasman. Bu qo'shiq promo qilinmagan edi. To'g'ri, xo'p, qarang. Qani endi, do'stlarim do'st bo'lsaydi degan qo'shig'im unaqa shlager bo'lmasa ham sal rezonans bo'ldi. Undan keyin uyqudagi go'zal go'zallar ichinda bir nosan go'zal u yaxshigina anaqa bo'ldi. Endi oqlayvering, o'zingizni oqlayvering. Unaqa demoqchi emasman, do'stlar, haqiqatni gapiraman. Meni iqtisodiy tomonlama o'zimga kelib oyoqqa turib olishimga aynan shu uyqudagi go'zal qo'shiq sababchi bo'ldi. Undan keyin daryo mani, dengiz mani, oshiq bo'lib qoldim mani. Lekin bular hammasi promosiz bo'lgan qo'shiqlar. Undan keyin ko'zlari cho'lpon, sarvi xiramon, zulf parishon, qosh qora. Endi qo'shig'ining mashhur bo'lishiga, hit bo'lishiga asosiy omil bu promo deb hisoblaysizmi? Aylantiraverish kerak o'shanda. Yo'q, endi hozir davr talabi. Chunki konkurentsiya juda ko'p, san'atkorlar, bastakorlar ko'p. Keyin asosan ko'p yoshlar, masalan, chiqib kelayotgan hozirgi yoshlarimiz san'atkorlar ko'proq promo qilishadi. Promo qilgandan keyin diqqat markaziga aylanadi. Lekin men promoni uncha shaydosi emasman, to'g'risi. O'zimni muxlislarim. Mablag' yetishmayapti. O'zimni, yo'q, gap unda emas. Mablag' Bitta qo'shiqni aylantirishga bir kunda juda katta pul talab qilinyapti, to'g'rimi? Baribir. Albatta. Baribir. Lekin to'ylarga kam chiqyapsiz. Yo'q, to'ylarim juda ko'p. Juda ko'pmi? Qayerdasiz? Jizzax, Samarqand, Qashqadaryo. Aytaymanki, shu uchun ham men promon shaydosi emasman, muhtoj emasman. O'zimni muxlislarim bor. Shuning uchun
xohlasa qo'yishsin televideniye. Agar xohlashmasa men unaqa jam muhtojiy anaqam yo'q. Keyin men bir xil do'stlarim meni anaqa qilishadi, nega ko'rsatuvga chiqmaysan, nega o'zing anaqa qilmaysan? Ko'p san'atkorlar o'zini meni chiqaring yoki promotori yoki administratori chaqirishga, yo'q, menga kerak emas deyman. Hammasi haqqoniy bo'lishini, o'sha Jaloliddin Rumiy aytganday, asling kabi ko'rin, ko'ringaning kabi. O'zimni o'zim aldash xohlamayman. Agar chaqirishsa, xursand bo'laman. Demak, meni eslashibdi, meni qadrlashibdi. Albatta kelaman, tayyorlanib kelaman. O'sha anaqa mas'uliyatni his qilgan holda. Endi baribir chaqirish uchun bitta hit qo'shiq bo'lish kerak, baribir chaqirishlari uchun. Ну, balki sizni sistemada shunaqa edi. Hozir qaysi qo'shiqni tinglaymiz jonli ijroda? Men yaqinda bitta qo'shiq yozdim. O'zbekiston xalq shoiri Mahmud Toyir kitoblarini varaqlayotganimda. Mana hozir promo qilamiz o'sha qo'shiqni. Rano degan she'r meni e'tiborimni tortdi. O'sha qo'shiqni aytib bermoqchiman. Keling, tinglaymiz. Qo'shiq tanlashga so'zga e'tibor berasizmi? Har doim. Albatta, albatta. Mening bu fikrim birinchi o'rinda so'z. Albatta so'zdan kelib chiqiladi. Endi shunaqa qo'shiqlar bo'ladi, musiqaga so'z yoziladi, lekin professional yaxshi qo'shiq chiqadigan maqsad bo'lsa, so'z, bastalash, yaxshi ijro, keyin to'rtinchisi qalb. Hozir avtorlik qo'shiqlaringizni tinglayapman. Mash ko'rsatuvga chaqirishdan oldin ham YouTube'ni bir qarab chiqdim. O'g'irlangan qo'shiqlar deyarli yo'q. Kamroq. Bor, lekin qaysidir qo'shiqdan ilhomlanib yozganmiz. Lekin 100% shuni ham 100% o'g'irlamaganmiz. Ilhomlanib yozganmiz. Masalan, Yomg'ir degan qo'shig'imiz bo'lardi. Bir insonni talabiga binoan o'sha kimgadir sovg'a qilish kerak bo'ldi. Shunda o'sha butun boshli qo'shiq, klip, promosini u inson o'z zimmasiga olgan. Bir tadbirkor akamiz o'sha o'zini yaxshi ko'rgan anaqasiga sovg'a sifatida qilingan. Shunaqa vaziyatlar ham bo'ladi. Sherbek mash qo'shig'i kuylaylik deb hammasini. Shunaqada kuylayman, lekin asosan o'zim bastalashga harakat qilaman qo'shiq. Shunda mazza qilaman to'g'risi. Haligi bizda olib qilishadi, bu balki yaxshidir. Lekin 100% oqlamayman bu narsani. O'sha san'atkorlar standartiga javob berish kerak. San'atkor qay holatda bo'lish kerak? O'g'irlab aytadigan bo'lsa, shuning uchun hozir bizda oddiy tadbirkorlarni yoki millionerlarni bolalari qiziqib qoldi shou biznesga. Shou biznesga uje puldorlar kirib keldimi, haqiqiy talantlar chetga chiqib ketadi. Chunki ular boy emas. Puli ko'p bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun qiynalib qoladi haqiqiy san'atkorlar. Endi o'g'irlangan qo'shiq bilan ham juda ham yulduz darajasiga ko'tarilgan san'atkorlarimiz juda ham ko'p. Ko'p. Men buni oqlamayman. Xonandalarimiz, san'atkorlarimiz. Kimligini ham aytish xohlamayman. Yo'q. Men ularni yo'lini noto'g'ri qilyapsan, demayman. Bu o'zimni shaxsiy fikrim. Men bu narsani, bu narsaga qarshiman. Masalan, biz nega hozirgacha Steve Wonderni tinglaymiz? I just call to say I love you. Haqiqiy bastalangan, boshqa qo'shig'i hit bo'lmagandir. Lekin mana taxminan 30-40 yildan beri bitta qo'shig'i Steve Wonderni. No, o'sha Steve Wonderni mana shu bitta qo'shig'i millionlab san'atkordan ustun turadi-da, ular bastalangan. Uzoqqa bormaylik, masalan, Chris Normanni qo'shig'i. Chris Normanlar yoki masalan rus estradasi ham yomon emas. Oldingilari, hozirgilari bilmasam, Allegrova, Kuzmin, Valeriy Leontievlar, aliga исчезли солнечные дни и птицы улетели. Dahshat qo'shig'i. Aynan o'sha bolaligingizdan menimcha o'sha gitara chalib siz ko'proq o'sha Yevropa pop musiqasini ko'proq tinglagansiz, bu bilinib turibdi va qo'shiqlaringizda ham shu ohang bor. O'zbek estradasida kimni tinglaysiz hozir? Hozirgi paytda hech kimni tinglamayman. Afsus. Afsus, bu yaxshi anaqa emas. Chunki men Dilshod opa bilasizmi, institut davrida ham xayolim joyida edi. Men o'sha yoshligimda o'sha oq qarani taniydigan vaziyat bo'lgan-da mening hayotimda.
hayotga har doim jiddiy qaraganman. O'sha davrda ham ishlatadigan san'atkorlarim bor edi. Misol uchun o'sha Yulduz Usmonovani eshitardim. Ozoda Nursaidovani qo'shiqlari yaxshi edi, o'sha oldingi qo'shiqlar. Keyin Rustam Qoyipov, Sherali Jo'rayev guruhi bolalar. Qanaqadir yosh guruh bo'lsa ham, ular so'zlariga ahamiyat qilishardi. Yo'nalish o'sha rok janrida bo'lsa ham, Davron G'oyipov qo'shiqlari bor edi. Shular bilan biz katta bo'lganmiz. Ravshan Namozov degan qo'shiqchimiz bor edi, ustoz san'atkor. Bor qishim. Kumush Razoqova, Nasiba Abdullayeva. Ular o'sha san'atkor standartiga ham qanaqa xulqi, odobi, o'zini tutish manerasi, etika, estetika har tomonlama to'g'ri kelardi. Endi qo'shtirnoq ichidagi bo'lishi ham mumkin qaysidir san'atkor, lekin aksariyat hozir topish qiyin. Balki bordir. Nima uchun aynan mana shu axloqiy madaniyat normalari jahonda tan olingan axloqiy madaniyat normalariga bugungi kunda mana shu yosh san'atkorlarimiz itoat etmayapti, qabul qilmayapti? Bu nima? Nimaning sababi? Yo san'at institutlarida bu dars o'tilmaydimi? Balki bo'lishi mumkin. O'tilmaydimi yoki sizda o'tilgan deylik masalan? Bizda endi dars bergan insonlar oldin o'sha maktab bo'lardi. Hozir bu saqlanib qolganmi yo'qmi men xabarim yo'q, lekin bizni ustozlarimiz Arsen Fayzullayevich faxr bilan aytaman bu ustozimni. Hozir yoshlari 80 dan o'tdi. Bizlarga juda ham har tomonlama ta'lim berganlar. O'tirishimizdan tortib o'sha asanka deydi-yu. Mana hozir e'tibor qilgan bo'lsangiz, men avtomatik tarzda mundoq o'tirmadim. Avtomatik tarzda mana har narsani har joyda o'tirish madaniyati bor, gaplashish madaniyati bor. Shu insonlar bizlarga dars berganlar. Ular Rossiyada VGIKda o'qib kelganlar, katta-katta ustozlardan. Lekin hozirgi institutda ta'lim berayotgan o'qituvchilar shu narsaga ahamiyat bersa yaxshi bo'lardi. Birinchi o'rinda madaniyatga, aktyor sahnada o'zini qanaqa tutish kerak, sahnada har xil bo'lar bo'lmas gaplarni gapirmaslik kerak. Mana hozir internetda o'zimga PR olaman yoki promotor yig'aman deb bular bo'lmas haligi anti reklamalar o'ylab topishyapti. No, lekin buni siz boshidan anti o'sha qora piarga qarshi chiqqansiz. Albatta, u yaxshi emas, buni oqibati ham yaxshi emas. Sizga taklif bilan chiqishgandi. Yaratganga ham yoqmaydi bu narsa, to'g'risi. Har birimizning hayotimizda bo'layotgan tog'anoqlarga asosan o'zimiz aybdormiz. O'zimizning xulq-atvorimiz, fe'limiz va tilimiz bilan. Albatta. Siz o'sha turmush o'rtog'ingiz Ziyoda. Ismlarini ham bilasiz. 6 yildan beri birgasiz. Sevib uylangansiz? Albatta. Albatta. Hamkasbingiz yo'q, sizdan ancha yosh ekanlar. Ancha yosh. Necha yosh? Yosh sir bo'lib qolsin. 20 yosh. Yo'q, ja, 20 yosh emas. 10 yoshdan teparoq. Xo'p, mayli. Lekin bu barbam har gapga farishtalar omin der ekan. Men yoshligimda o'sha Samarqandda yurganimda yosh qizga uylanaman dirdim-da, yoshidan. Nimaga unaqa dirdim, hozir ham tushunmayman. Uylansam onamga aytaman, ona, men yosh qizga uylanaman dirdim-da. Lekin qarang, taqdirning hukmi bilan farishtalar omin deganmi, o'zimdan ancha yosh qizga uylandim. Ayolim yaxshi, yosh bo'lishiga qaramasdan men rahmat aytmoqchiman ayolimga, fursatdan foydalanib salohiyatli, o'qimishli, oilasi juda ziyoli. Aynan o'zim istagan o'sha yolg'iz qolganda, pinxon qolganda Allohdan menga yaxshi juft ato etgan Allohim. Chunki hayot bu inson bir marta yashaydi. Oilaga jiddiy munosabat bo'lishi kerak. Ayolni o'sha yoningizdagi ayolni o'sha sizdan 10 yosh kichkinami, 15 yosh kichkinami tarbiyalashga necha foiz hissangiz qo'shildi? Tarbiyaladingizmi yo tarbiyalangan bo'lib keldim? Meni tarbiyaladi desam to'g'riroq bo'ladi. Endi meni kamchiligimni u suyiydi, uni kamchiligini men suyayman. Shunda uyda ziddiyat bo'lmaydi. Bizda juda kam ziddiyat. Yuqori tonda gapirish ham bizda kam. Bir-birimizni tushunishga harakat qilamiz. Masalan, unda qanaqadir bir agressiya nima his qilsam, men tushaman. Tushunaman, ayolimni poddержка qilaman, chunki meni bir bo'lagim-ku.
Nahot ma o'sha bir bo'lagimni poddержка qila olmasam kerakli daqiqalarda. Qo'llamasam-a, qo'llab-quvvatlamasam. Shunda poddержка qildim, u menga menda agressiya payti uchishib beradi. Men xohlaganimcha masalan agressiyamni chiqarishim mumkin, ayolim turib beradi. Shunda biz bir-birimiz tushunamiz albatta. Oiladagi tarozi pallalarini muvozanatini saqlashda asosan nima muhim? Ayol. Ayol albatta, ayolning tili, ayolning o'sha oiladagi o'rni. Psixolog bo'lish kerak o'zini eri bo'yicha. Misol, eri keldi, ochqa qorni ochdimi yoki qay vaziyatda keldi, o'shanga qarab munosabat bildirish kerak. Umuman hayotimizni o'zi munosabatlarga qurilgan va o'sha munosabatlarni mutanosibligini saqlash uchun psixolog bo'lishimiz kerak va majburmiz psixolog bo'lishga. Ozgina bo'lsa ham psixologiyani o'rganish kerak. Agar ruxsat bersangiz, mana ayol temasida, rafiqam tema mavzusida gap ochildi. Yaqinda rafiqamni tug'ilgan kuni men ayolimga bitta qo'shiq tayyorlaganman. Agar ruxsat bersangiz, albatta. Ozgina aytib beraman. Albatta. Dilshod opa, hattoki bu qo'shig'i ikkinchi kupleti yo'q, hali tayyor emas. Ana. She'r chunki hali tayyor emas. Bizni ko'rayotgan shoirlarni qiziqtirib qo'ydingiz. Ha, bizni tomosha qilayotgan agar shoirlar bo'lsa, mana she'rning birinchi kupletini aytaman. Mard maydon. Ikkinchi kupletiga qalam tebratib ko'ringlar, agar ma'qul kelsa, mani Instagram sahifamga yuborishingiz mumkin. Bu qo'shiq she'r yaralashi haqida ham aytishim mumkin. Yoshligimda magnitofon bo'lardi. Magnitofon kassetasida o'sha Yulduz Usmonovaning konsertini tinglaganimda konsert boshlovchisi talpinsa netay o'tli yurak seni deganman. Qalbimdagi shu ezgu tilak seni deganman. Boshimga qo'yay hurmating kelsa qo'limdan. Baxtim meni shu bo'lsa kerak seni deganman. El barcha bilur sen bilan oshiq ekanim. Oyning yuziga tutma etak seni deganman. Deb Yulduz Usmonovani sahnaga taklif qilganlar. Shu she'r meni hayotim davomida, mana yillar davomida oradan taxminan 20 yildan ziyod vaqt o'tdi. Yuragimga saqlanib, muhrlanib qoldi va shu yili bastalab shu ayolimga qo'shiq yozdim. Mana shu qo'shig'imizni davomini yozib bizga yuborishingiz mumkin. Shoirlarimiz kutib qolamiz. Chunki oxiri hali yo'q. Endi oxiri paydo bo'ladi. O'tiring. Albatta. Men yana Dilshod opa fursatdan foydalanib sizdan, muxlislardan, tomoshabinlardan uzr so'ramoqchiman. Biz yaxshi tayyorlana olmadik. Yo'q, yo'q. Chunki ko'rsatuvga bizni kecha taklif qildinglar, to'g'rimi? Biz o'zimizdan ayb o'tdi, bizadan va repetitsiya qilinmagan. Mana sozandalarimiz turishibdi. Ixtiyor akam, tajribali sozandamiz, Nodirbek ukamiz, yaxshi barabanchik, Akmal do'stimiz, Sardor Toshkent davlat san'at instituti o'qiydi ukamiz. Orbek konservatoriyada o'qiydi. Bular mas'uliyati birdan his qilishdi-da. Hozir biz asosan improvizatsiyaga chalyamiz. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Uzr so'raymiz. Yarim soat ham vaqt bermadik repetitsiyaga. To'satdan bo'ldi va to'satdan. Birdaniga bo'lib ketdi. Kecha taklif qilganmiz, qo'ng'iroq qilib. Buni ham aytishimiz kerak albatta. Baxtingizga, oilangizga ko'z tegmasin. Rahmat. Muhabbatingizga ko'z tegmasin. Rahmat. Bunda olib qaraganda o'sha endi ko'p odamlar bilan muloqotda bo'lganman, yosh ulug'lar bilan ham, yoshlar bilan ham. Endi yoshlar kanalida bo'lgandan keyin yoshlar bilan jiddiy mavzularda ham gaplashishga majbur bo'lamiz, chunki hayot shu hayotga bo'lgan jiddiy munosabatni talab qilyapti bugungi zamon. To'g'ri. Ajralishlar ko'p, o'sha tavakkal qilib uylanganlar ko'p. Mana sizning hozir qarashlaringizdan bilib turibman, o'sha xorijda bilasiz 30 dan oshib 40 ga yaqinlashib uylanishadi. Bittagina qizingiz bor ekan. Umri uzoq bo'lsin. 5 yoshda. 5 dan o'tdi, 6 ga kiryapti qizim. Aha. Hozir juda yaxshi bir formulani aytdingiz. Har doim past kelamiz, baland kelamiz. Sevgi
sevamiz. Mana aytdingiz, birinchi o'sha muhabbatimdan ajralganman, turmushga chiqib ketgan. Sevgi nima o'zi degan so'zga ba'zan ta'rif kutamanda. Sevgi. Sevgi bu ilohiy tilsim. Endi sevgini qirralari ko'p. Kimni sevishingizga bog'liq? Ayol kishini. Ayol kishini sevish. Sevib qolib, demak, oiladan ajralish. Yo'q, u noto'g'ri narsa. Nima uchun? Bu ham sevgi-ku. Sevgi, lekin bir g'azal bor, lekin kim yozgan? Kishiki nafs sohibi qulluq qilmoqqa tuzoq bor. Taqiq aylab ko'ngilni ipin uzmoqqa buzoq bor. Inson nafs quli bo'lish kerak emas. Nafs ham bu juda katta kuch. Demak, sevgi bu nafs demoqchisiz. Yo'q. Nafsi turi ham bo'lishi mumkin, lekin umuman haligi munosabatdagi tuyg'u bu nafsga aylanadi-da. Masalan, o'zini shirin hayoti bor, yaxshi, go'zal ayoli bor, shirindan shakar farzandlari bor. Lekin shularni qo'yib turib kimnidir yaxshi ko'rib qolish, bu menimcha haqiqiy sevgi bo'lmasa kerak, qanaqadir nafs qorishmasi bo'lsa kerak degan tushunchadaman. Bu xudbinlikka ham kirib qolishi mumkin. Odam o'zini sevish, o'z manfaatini uchun. Chunki inson hali aytganimdek, har bir erkak kishi qadam bosishdan oldin har tomonlama o'ylash kerak. Uni hayot shunday narsaki, dushadapa, bu meni o'zimni shaxsiy tushuncham, bumerangga o'xshaydi hayot. Qaytar dunyodan. Qaytar dunyo. O'g'il bolalarga aytib qo'ymoqchiman-da, har bir qadamingizni o'ylab bosinglar. Chunki sizlar qilgan xatoingizlar uchun ertaga farzandingizlar javob berishi mumkin. Qizingiz javob berishi mumkin yillar o'tib. Lazerovning karmasini o'qigan shekilli. Yoki navarangiz javob berishi mumkin. Yoki siz o'lib ketarsiz, bu dunyoni tark etarsiz. Sizdan keyingi avlod javob berishi mumkin. To'ppa-to'g'ri. Shuning uchun har bir erkak qadamini o'ylab bosish kerak. Nafaqat erkak, ayollarimiz, chiqib kelayotgan yoshlarimiz fikrlashga o'rganish kerak. Biz kuchli millatmiz. Biz o'zbek millatimiz. Biz juda kuchli bo'lishimiz kerak. Ba'zan qalb xohishini chetga surib, aqlni ishlatish kerak deymiz. Albatta. Yana bir bor doimiy hamkorimiz Dafna mebel saloniga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ular bizga doim ajoyib mebellarni, yumshoq kursilarni, mana bunaqa chiroyli stollarni taqdim etishadi. Mana hozir men o'tiribman, juda mazza qilyapmiz. Va juda qulay o'tiribmiz. Bilasizmi, ko'rsatuvimizda bitta shart bor. Bilaman tayyorlanmagansiz, bilaman repetitsiya bo'lmagan, lekin men orzu qilgan qo'shiq degan bitta shartimiz bor. Har bitta kelgan mehmonimiz bolaligidan orzu qilgan qo'shiqni yaxshi ko'radi va shu qo'shiqni kuylagisi keladi. Bormi shunaqa qo'shiq? Bor, bor. Unaqa qo'shiqlarim ko'p. Biz hozir repetitsiya jarayonida, agar ruxsat bersangiz, Andrey Bocelli ijrosida va juda ham ko'p dunyo yulduzlari ijrosida Bessame Mucho degan qo'shiq kuylangan. Shuni men ijroimda ham tinglab ko'rishinglarmi? 100 ga yaqin menimcha ijrochi kuylagan bu qo'shiqni. Rahmat. Sherbek, siz aslida san'at institutining aktyorlik fakultetini tugatgansiz. To'g'ri. Lekin sizni taklif qilishmagan shekilli. Ha, bu yo'ldan ketmaganligim sababi. Yo'q, to'g'ri. Tashqi ko'rinishingiz menimcha. Hozir gapirib beraman. Nima uchun aktyorlik fakulteti? Yo'q, o'sha endi institutga kelganimizda yosh bola edim, haligi qaynagan talant, har tomonlama eng zo'riga topshiramiz deganmizda. Institutda eng zo'ri bu drama kino fakulteti. Hamma shunga ana qiladi. Mana mardi maydon, haligi taqdiringni sinab ko'rishga yaxshi imkoniyat. Abituriyentlar ham, talabalar ko'p. Shunda kirganmiz. Institut bo'yicha adashmasam o'sha davrda 3-chi yo 4-chi o'rinda bo'lib kirib ketganman. Haligi bu fanlardan ham yaxshi tayyorlanganman. Test bo'yicha testdan bo'ldim. O'z kuchingiz bilan kirdingizmi? Bu 97-chi yili. Domlalar juda fidoyi, juda haligi o'z fanini usta, o'z ishini ustalari, haligi fanatiklar bo'ladi, o'z ishini ustalari, mashaqqa domlalar edi. Chertib olishgan. Drama kinoni tugatdim. Teatrda ozgincha faoliyat yurganman, Abror qidiratdim.
azgincha endi shtatning uchun odam azgincha ishlab beradi-yu. Shunga harakat bo'lib ishlab yurganimda keyin ko'zim yetgan teatr bilan unda oilalar juda kam edi. Bu turishda oilam tebrata olmayman. Uy ola olmayman va hokazo mashina ola olmayman degan tushuncha bo'lgan va birdan men qo'shiqchilikka o'tganman. Ya'ni birdan shaxsiy ijodim boshlamaganman. Men etap-etap restoranga ishga kirganman. Restoranda qo'shiq kuylaganman. Deyarli 10 yil restoranda. Taxminan 10 yilcha kuylaganman. Jonli ijroda kuylanadi restoranda asosan o'shanda. Faqat jonli aytilardi. Hali bir xil san'atkorlar jonli unaqa jonli aytish qiyin emas. Jonli qiyin deb qiyinlashtirib qo'yishgan. Hamma inson o'zini ovozidan, o'zini imkoniyatidan kelib chiqib aytadi. Faqat ozgincha tayyorgarlik kerak va praktika kerak. Tajriba. Masalan, hozir men birdan jonli aytishimda kamchilik ko'p bo'lishi mumkin, chunki hozir menda praktika anchadan beri yo'q. Masalan, ko'p joyda fonogramma bo'lib ketgan. Bu ochiq aytishim mumkin. Qanchalik fonogramma aytaversangiz, tomoq o'shanga o'rganib qoladi, ishlamay qoladi. Sizga bo'ysunmaydi. Masalan, men bu ongingizda men bu notani olaman deb harakatingiz bo'lganda ola olmaydi. U uchun praktika kerak. Oylab jonli aytib yurgan bo'lish kerak. Shuning uchun bir xil ayrim san'atkorlar jonli aytaman deb maqtanib qo'yishadi. Sherbek Shodiyev hayoti davomida bir katta konsert zalida konsert bermadi. Berildi. Qachon? Xalqlar do'stligi saroyida 2016-yil. Bu konsert juda ham ommalashmaganligi sababli o'sha tashkilotchilar nimagadir konsert tashkilotchilari qayerdadir xato qilishdi va bannerlarimiz ko'chaga chiqmadi. Odamlarcha keldimi? Keldi. Anshlag bo'ldimi? Jo, anshlag demayman, lekin pas to'ldi. To'ldi. Yaxshi tayyorgarlik bilan konsert qo'yildim. Onangiz haqida yaxshi bir gap aytdingizda, o'sha qo'shig'ingiz ham o'sha turib bergan onajonim mart bo'lib. Ota o'rnini bosgan onajoningiz. Albatta, erkak kishi chidolmaydigan, erkakning sabri yetmaydigan joyda ayol kishi turib berishi bu shunaqa satrlar bor. Bobur akamga qo'shiq yoshdan oldin Bobur bobom Murod yozganlar. Bobur aka, men o'zimni hayotimni ochiqchasiga yozib bering deb gapirib berganman. Hayotdagi achchiq damlar, xursandchilik damlar, qiyin damlar shu hammasini aytib berganman. Shunda shunaqa satrlar borki, kunlar o'tdi, alamliroq, tunlar g'amu sitamliroq, lek martlardan mart turib biroq madadkorim onajonim degan satrlar bordi. Hozir mana shu qo'shiqni birgalikda tinglaymiz. Sozandalaringizdan iltimos qildik, gitara juda ham chiroyli chalasiz o'zingiz ham. Necha yoshingizdan boshladingiz? Mening eng sevimli asboblarimdan biri. Shodapa, to'g'risini aytsam, gitara juda haligi davogar sozanda emasman, juda kuchli sozanda emasman. Lekin o'zimni qo'shiqlarimni bastalab, o'sha kichik davralarda aytishga mahoratim yetadi. Bitta o'yinimiz bor. Mana shu o'yinni o'ynaymiz. Bu ozgina qiyin savollar yo'q, juda oddiy, siz bilgan savollar. Tayyormisiz? Eng kichkina planeta. Merkuri. 8-chi nota nomi. 8-chi nota nomi, unaqa nota yo'q-ku. Bormi? Bor. Do, re, mi. Do, o'ziga qaytib borganim uchun. Chalg'ituvchi savol. Tushunarli. 3 kishidan iborat guruh. Trio. Farruh Zokirov va Nasiba Abdullayevaning eng mashhur dueti. Buni hamma biladi. Ko'plar qaydasan azizim, qora ko'zligim. Qaydasan. Kelinlar qo'zg'aloni asari muallifi. Said Ahmad. Yoshlar kanalida kitoblar haqida dastur. Kitobxon dastur. Aha, yosh kitobxon. Yalla guruhning chanqaganda najot berguvchi qo'shig'i. Eslab, eslab, shumi? Suv bor-da yetta. Ha, chanqaganda suv. Ha, chanqaganda suvsaganimizda. Suvsaganimizda nima qidiramiz? Горячее солнце, горячий песок, горячие губы, воды бы глоток. Dildora Niyozovaning 2006-yillarda hit bo'lgan qo'shig'i. Ishonmang. Ishonma. Arab tangosining ijrochisi. Batur Zokirov. O'zbekiston gimnining mualliflari. Mutal Burxonov va Abdulla Oripov. Oxunjon Madaliyev tug'ilgan shahar.
Bu Farg'ona viloyati, Oltiariq tumani. To'g'ri. Suhbatimizdan qoniqdingizmi? Aytar gaplaringizni aytib bo'ldingizmi? Suhbat juda ham zo'r bo'ldi. Aytilmagan gaplarimiz hali ham juda ko'p. Fursatdan foydalanib, muxlislarimizdan ham kamchiliklar bo'lsa, uzr so'rayman. Ijodiy jamoaga rahmat aytmoqchiman. Bizni mana suratga olib turgan, mehnat qilib turgan operatorlarimizga, rejissyorlarimizga sizga kattakon rahmat. Mani eslab shu ko'rsatuvga taklif qilganinglar uchun kattakon rahmat. Har doim odamlarning yodida turishingiz uchun ishlashingiz kerak. Rahmat. Ishlang. Bu gaplashamiz dasturi edi. Kamina Dilshoda Matchonova bilan yana bir haftadan keyin aynan mana shu studiyada ko'rishamiz. Telegram kanalimizni kuzatib boring. Omon bo'ling.